Uchtami? Menda bitta. O'sha kuni ishtirab qilganman, o'shani to'lashim kerak. Yo'q, e? Ha. Ey, yashil bo'ldi, yur, bo'ldi. Oldimda yursinmi? Aka, yuraylik. Bossangchi. Jon aka, yuraylik. Hozir qisishni o'rgatib qo'yaman, nima shu akaga men? Meni tanimaydi shekilli. Aka, Wi-Fi'ni pul tugadimi? Farosatli ishlamay qolyapti orada. Qisib tur desin menga. Yashil oldi. Orqada 73 ta mashina bor. Yuraylik, ishimiz zaril biz ham aka. Xohlasam uxlayman ukam shu yerda. Tushundingmi? Kerak bo'lsa uchib o't. Uchib o't. Men bilan o'ynashma. Durkinlatib qo'yaman. Buni qop-qora mashinangni xoramini chiqarib, maydalab, sindirib, chachib yuboraman. Tushundingmi? Men bilan o'ynashma. Qizil pasportim ham bor. Sindir degin. Yashil yursa qaltiraydigan qilib qo'yaman. Sindir degin. Sindir. Bekor aytding o'sha gapni. Jinnimi bu? Sindirib yuboraman dedim, erkak ishda luz bitta bo'ladi.